Bu yerda mana газоблок мешалка lari, umuman komplektlari bu yerda mujassam, hammasida assortimentdan qilib qo'yganmiz. Manaqa avtomat резка lik deysizmi, manaqa 1,5 ming dollarlik yer qoliplik komplekt deysizmi, qoliplar relsda yuradigan bo'lishi, tarozili bo'lishi, umuman aytilgan variantlardan qilib beriladi. Manaqa uchtasi birda mini газоблок uskunalarimiz ham har xil assortimentlardan bor. Qoliplar ham mana yevro variantda qilingan, taglarida ham, bellarida ham yetti qator profilli пеноблок, газоблок, полистроблок ham chiqarsangiz bo'ladi, tom sovuq ham chiqarsangiz ham bo'ladigan variantdagi qoliplarimiz. Manaqa мешалка lar ham o'ta konkret qilingan. Manaqa avtomat резка ni ham chiroyli qilib o'rnatib beramiz. 6,5 ming dollarga 10 ta qolipli bilan газоблок i, 1,5 ming dollarga yer qolipli komplekti, прессный stanok, umuman hammasida va manaqa shashlik ko'rlarimiz 150 000 so'mdan, juda konkret qilingan, yig'ishtiriladigan, sochiladigan variantda. Endi bu yerda пеноблок uskunalarni narxi, xonalar bo'yicha перегородка larni hammasidan bor, 900, 850 dollar joyida, 900 dollar joyida, 800 dollar joyida, 730 dollar joyida, 700 dollar joyida qilib beramiz. Vodiy bilan 50 dollar qo'shiladi, agar vodiydan uzoqroq bo'lsa, 100 dollar qo'shiladi. Пеногенераторlar hammasini, лоток тумба lari ham hammasini отдельный sotiladi. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.